Assalomu alaykum. 2024 yilning 1-yarim yilligida ombudsmanga O'zbekiston Respublikasi fuqarolari, xorijiy davlatlar fuqarolari va ombudsmanlari, fuqaroligi bo'lmagan shaxslar, jamoat tashkilotlari va boshqa yuridik shaxslardan 8915 ta murojaat kelib tushdi. Bu ko'rsatkich 2023 yilning shu davrida 7107 tani tashkil etgan. Murojaatlarning 31 tasi belgilangan tartibda anonim deb topilgan. Ombudsman va uning kotibiyati xodimlari tomonidan respublika bo'ylab 31 marotaba sayyor qabullar tashkil etildi. Jami murojaatlarning 27.1% ijtimoiy, 24.6% iqtisodiy, 15.3% shaxsiy huquqlarga, 14.2% harakatlanish erkinligi cheklangan shaxslar saqlanadigan joylarda ushlab turilgan shaxslar huquqlarini ta'minlashga, 11.9% fuqarolik va murojaat qilish, 1.3% bola huquqlari va 1% ekologik huquqlarga va qolgan 4.6% boshqa masalalarga oid. Murojaatlar gender belgilariga ko'ra tahlil qilinganda jami murojaatlarning 3% xotin-qizlarga, 57% esa erkaklarga to'g'ri keladi. Joriy yilning 1-yarim yilligida vakilning murojaatlar bilan ishlash bo'limi va ombudsmanning hududlardagi mintaqaviy vakillariga jami 7644 murojaat kelib tushgan. Bu jami murojaatlarning 86% ni tashkil etadi. Bugungi brifingda ushbu murojaatlarni ko'rib chiqish natijalariga to'xtalamiz. Hisobot davrida ombudsman tomonidan fuqarolarning buzilgan huquqlarini tiklash yuzasidan davlat tashkilotlari va mansabdor shaxslarga 67 ta ta'sir choralari kiritilgan. Ombudsman tomonidan fuqarolarning murojaatlari asosida undirilgan hamda undirilishi belgilangan jami mablag'lar 1 milliard 269 million so'mni tashkil etadi. Shundan salkam 261 million so'm fuqarolarning ish haqi va mehnat munosabatlariga oid. Fuqarolarning qarzdorligi, sog'lig'iga yetkazilgan zararlar, moddiy va ma'naviy zararlar hamda boshqa majburiy to'lovlar oqibatida yuzaga kelgan huquqiy munosabatlar bilan bog'liq murojaatlar o'rganilishi natijasida jami 663.3 million so'mga yaqin mablag'lar fuqarolar foydasiga undirildi. Xotin-qizlarning voyaga yetmagan farzandlari ta'minoti uchun 91 million so'mga yaqin aliment to'lovlari undirilishi ta'minlandi. Aliment to'lashdan bosh tortgan 5 nafar shaxs ma'muriy javobgarlikka tortilgan. 3 ta holatda jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Shuningdek, 18.4 million so'm miqdorida kommunal qarzdorlikni so'ndirilishida 51 million so'mlik turli jarimalarning bekor qilinishida va 7 nafar fuqaroga turar joyga kadastr hujjatlarini rasmiylashtirilishida va ijtimoiy uy ajratilishida ko'maklashildi. 5 nafar fuqaro turar joyga nisbatan xususiylashtirish ishtirokchilari deb topildi. 2 nafar murojaatchining mulkiga va bank kartasiga qo'yilgan taqiq yechildi. 22 nafar fuqaroning bandligi ta'minlandi va ishga tiklandi. 5 ta holatda ish beruvchi xodimga nisbatan noqonuniy xatti-harakatlari bartaraf etildi. 5 ta holatda murojaatchilarning pensiya olish huquqi ta'minlandi. Ombudsmanning so'roviga asosan Davlat mehnat inspeksiyasi tomonidan sudlarga jami ishga tiklash va ish haqini undirish yuzasidan 5 ta da'vo arizasi kiritildi. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridagi 7000 dan ortiq aholi yashaydigan hududda maktab o'quvchilari va bemorlarning chorrahadan o'tishlarida xavfsizliklarni ta'minlash maqsadida svetofor o'rnatildi. Shuningdek, Andijon viloyatining Baliqchi tumanida tartibga solinmagan chorrahaga svetofor o'rnatilishi bo'yicha ombudsman so'roviga muvofiq viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan tegishli tashkilotga taqdimnoma kiritildi. Ikkita holatda oilaviy maishiy zo'ravonlik hamda ehtiyotsizlik orqasida badanga o'rtacha og'ir va og'ir shikast yetkazish bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atildi. Ombudsman so'roviga muvofiq 3 nafar fuqaro ma'muriy javobgarlikka tortildi. 1 nafar fuqaroga nisbatan Jinoyat kodeksining 169-moddasi 1-qismi bilan qo'zg'atilgan ish tugatildi. Yana bir holatda fuqaro taftish instansiyasi sudining ajrimi bilan javobgarlikdan ozod etildi. 6 ta holatda jinoyat ishi qo'zg'atishni rad etish haqida ichki ishlar bo'limlari tergovchilar tomonidan qabul qilingan qarorlar prokuratura organlari tomonidan bekor qilinib, qo'shimcha tergovga qadar tekshiruv harakatlari o'tkazish uchun yuborildi. 26 nafar davlat organlari va idoralarda ishlaydigan mas'ullarga intizomiy jazo choralari qo'llanildi. Shundan 4 tasi ish joyidan ozod etilgan. Shuningdek, ombudsman tomonidan fuqarolarning murojaatlari asosida prokuratura organlariga qilingan so'rovlarga ko'ra, davlat tashkilotlarida ishlovchi 3 nafar mas'ulga jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ombudsman so'roviga muvofiq huquqni muhofaza qiluvchi organlarning 10 nafar mas'ul xodimi o'z vazifasini lozim darajada bajarmaganligi uchun intizomiy javobgarlikka tortilgan va 3 nafar xodim egallab turgan lavozimidan ozod etilgan. Bugungi brifingda ombudsmanga oid fuqarolarni ko'rib chiqish bilan bog'liq bo'lgan asosiy natijalarga to'xtaldik. Ombudsmanning 1-yarim yilligida amalga oshirilgan ishlar haqida batafsil ma'lumotni ombudsman.uz sayti orqali ham olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.